Bu набор ni hamma kutyotgandi. Винтовёрт, шуруповёрт. Mana shu joyni skrinshot qilib qo'yasizlar. Narxi 7 million 680 ming so'm. Komplektida ikkita katta 5 amperli batareykasi bor. Винтовёрт qaranglar. Haqiqiy impact. Fonarini yoqib o'chirsangiz bo'ladi. Birinchi скорость, ikkinchi скорость, uchinchi скорость ishlatsangiz bo'ladi. Indikatori bor. Original Milwaukeedan 5 amperli komplektda ikkita batareyka, xohlasangiz шуруповёрт ga o'chadi, xohlasangiz. Voy, bu nima bu? 13 patronli шуруповёрт imiz. Mana modelni shundan skrinshot qilib olsangiz bo'ladi. Original удар funksiyalari bor. Hozir удар ni ham ishlatishga harakat qilamiz. Bitta bundoq qilamiz, ketdi. Perforatorda bu. Eng qizig'i, bu qo'lni aylantira olmaslik uchun ruchkasi ham borda. Bundan ushlab ishlataverasizlar. Narxi arziydimi yo'qmi? 7 million 680 ming. Шуруповёрт renovator 4 million 430 ming sumka komplektidan chiqargan зарядное устройство 4 amperli mana ikkita batareyka bilan. Renovatorni o'zini насадка larini ham ko'rishimiz mumkin mana. Ko'rishinglar mumkin. Bunaqasiga ham, bunaqasiga ham bilasizlar, mana temiri ham bor ekan, отдельный o'zi. Xo'p, ishlatib ko'ramiz. Bu tezlashtirsanglar ham bo'ladi. Удар funksiya bor ekan. O'tkazdik. Vo, mana sizlarga haqiqiy kichkina 12 voltda щёточный bo'lsa ham идеальный шуруповёрт hisoblanadi. Mana bunisi endi hech narsa bo'lmaydi. Yangi. Shunaqa qilib crash desam quvog'imiz. Renovatorga ham, шуруповёрт ga ham tushaveradi. Оборот регулировка bo'lar ekan. Ko'rasizlarmi? Qalay? Zo'rmi? Narxiga arziydimi yo'qmi, fikringizni qoldirasiz. 10 million 700 perforator болгарка. Combo set ekan, mana shunaqa ikkita keysda kelar ekan. Ko'rishimiz mumkin. Болгарка аккумуляторный. Perforator komplektida batareykalar turar ekan. 5 amperli ikkita batareyka, perforator o'zi. Xo'p, mana bitta yana bitta быстросъемный patroni ham bor ekan. Plombasini xuddi iPhone'ga o'xshab shuni olib tashlanglar bo'ldi. Narxi 10 million 700 ming so'm. Perforatordan batareykani olasiz. Bu болгарка ga qo'yasiz. E'tibor bering, qanaqa. Ko'ryapsizmi? Xo'p, болгарка ni 125 talik ekan diametri. Mana shu болгарка ni 125 talik tosh ketar ekan болгарка mizga. Mana shunaqa кожух i ham bor ekan alohida. Buni ustidan qo'yiladimi? Shunaqa shekilli, to'g'rimi? Nima deylar? Mana sizlarga болгарка, mana sizlarga набор instrument. 10 million 700. Mana shu ikkita набор mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Mana bu коробка ni o'zida mana. Narxini ham ko'rishimiz mumkin. Болгарка, perforator, ikkita 5 amperli batareyka, зарядное устройство va ikkita keys.